Janubiy Koreyada Spark avtomobilining narxi $2800 ekan. Buning ustiga qo'shimcha qulayliklari ham bor. Bizda avtomobillar ham qimmat, ham sifatsiz. O'zbekistonniki bilan farqini kim sezyapti? Agar mana sezgan bo'lsanglar, yozinglar kommentariyada albatta. E'tibor beringlar, mana поворот chiroqlarini yonda ham takrorlanadi. Koreyadagi deyarli 100% mashinalarda shu narsa qo'yiladi. Stop chiroqlarga qaranglar, hamda zadni chiroqlarga qaranglar, ikkalasi ham oq. O'zbekistonda bizda Spark bor edi, aynan ikkalasi oq emas edi. Bittasi oq edi, qolgani qizil edi menimcha. Bu Koreyada ikki tomonda ham zadni uchun chiroqlar yonishi talab etiladi. Mana mashinani yaxshilab roliga e'tibor beringlar. Endi men 100% esliman, bizni Sparkimizni mana bunaqa rul buyog'i koja emas edi. Bunda koja ekan, bu tikilmagan zavodskoy, yaxshi. Multimediyasi mana bunaqa ko'rinadi. Bizarikida mana bitta katta bir knopkasi bo'lardi, yumaloq bir xuni. Podogrev sideniya. Vau! Qo'y qo'dilarmi yo'q, mana zavodskoy podogrev sideniya. Uzoq sharqdagi birinchi kelishilmagan aksiyalar soni kam edi. Xabarovskda 58 kishi jo'nab ketdi. Mahalliy politsiya bo'limiga ko'ra 13 kishi hibsga olingan. Bu yerda markaziy maydonda aksiya allaqachon tugagan. Vladivostokda 60 ga yaqin kishi kelishilmagan mitingda qatnashdi, dedi Primoniya hukumati RIA Novosti muxbiriga. Uning xabar berishicha bir necha kishi hibsga olingan. Ular orasida tashviqot plakatlari bo'lganlar ham bor. Qo'lga olishlar xotirjamlik bilan amalga oshirilgan. Aksiyalar o'tkazilgan joylarda politsiya bilan to'qnashuvlar bo'lmagan. Ikkala shaharda ham atmosfera tinch. Videoda Vladivostokdagi hibsga olinish jarayoni aks etgan. Manzura endilikda tarbiyaviy ahamiyatga ega hamda diniy mazmundagi qo'shiqlarni ijro etadi. Xonanda Manzura ro'mol o'raganini ma'lum qildi. Endilikda u tarbiyaviy ahamiyatga ega hamda diniy mazmundagi qo'shiqlarni ijro etadi. Bloger shohat bo'ladingiz ku. Bloger shohat bo'ladingiz. Guvohnomangiz bormi? Guvohnoma bor. Kassa sotuvchi hujjatingiz bor? Hammasi bor. Qani biz ham ko'ramiz. Bo'ldi, siz hujjatingizni ko'rsatingiz. Men taqdim qilaman. Men taqdim qilishni so'rayman. Men sizga qolayman. Haydovchimisiz? Men shohat bo'ladim, blogerman. Sizni to'xtatib yuritayotgan ishlar noqonuniy bo'lgani uchun. Sizlar svetoforni o'zi ishlatdi debsizlar. Svetofor ishlamayapti. Azizlar mahkamasi 975-yillik qaror 7-9 bandlarida avtotransport to'xtatish tartibi yozib qo'yilgan o'rtoq bloger. Xo'p. Tushundingizmi? Xo'p. Svetofor ishlayaptimi? Nima sababdan to'xtatildi? Texpasport yo'q. Nima sababdan to'xtatildi? Texpasport yo'q. Nima sababdan to'xtatildi? Svetofor ishlab turuvdi. Sizni uchirtirib davlatga qarshi chiqib qolsa, svetofor sizni uchirtirdingiz hozir. Qanaqasiga men uchirtiraman? Hozir uchirtirdingiz. Qanaqasiga men uchirtiraman? Shahardansiz uchirtirdingiz men svetofor. Voyda, juda ham bir savodingiz kuchli ekan, men uchirtirar ekanman svetoforni. Shunga tasdiqlab berasizmi? Tasdiqlab berasiz. Hurmatli dan xodim, tasdiqlab berasiz. Qoidani buzgan Surxondaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasiga tegishli Mercedes-Benz haydovchisi jarimaga tortildi. Iroqda IShID rahbarlaridan biri o'ldirildi. Iroqda AQSh boshchiligidagi xalqaro koalitsiyaning havo hujumi paytida IShID terrorchilik guruhi rahbarlaridan biri yo'q qilindi. Xabarlarga ko'ra, Abu Yosir nomi bilan keng tanilgan Jabbor Salmon, Ali Farxon, Al-Issaviy, shuningdek, yana 9 nafar jangari yo'q qilingan. Koalitsiya vakili Uayn Marottining ta'kidlashicha, Al-Issaviyning o'limi IShIDga jiddiy zarba bergan. Ma'lumotlarga ko'ra, Al-Issaviy IShID jangarlarining Iroqdagi harakatlarga rahbarlik qilgan va mamlakatdagi guruh ta'sirini tiklashga uringan. Ma'lumotlarga ko'ra, Aleksey Navalniyga nisbatan firibgarlik moddasi bo'yicha jinoiy ish qo'zg'atilgan. U qadar uzoq bo'lmagan joylarda 10 yilgacha qolishni nazarda tutadi. Putinning maxfiy saroyi aslida kimga tegishli ekani aytildi. Internetda shov-shuvga sabab bo'lgan va YouTube tarmog'ining o'zida 100 milliondan ortiq tomosha qilingan Putinning maxfiy saroyi videosi bo'yicha yana bir ma'lumot tarqaldi. Unga ko'ra, mazkur inshoot biznesmen Arkadiy Rotenbergga qarashlidir. Arkadiy Rotenbergning o'z izohiga ko'ra, bu juda katta apart mehmonxona sanaladi. Saroy Rossiyaning kurort shaharlaridan biri, Gelenjikda, qulay va bahavo hududda joylashgan. Eslatib o'tamiz, muxolifatchi Navalniy Rossiyaga qaytganda qo'lga olingach, mazkur surishtiruv kun tartibiga chiqqan edi. Keyinchalik Putinning o'zi talabalar bilan uchrashuvda saroy uniki ekanini inkor qilib chiqqandi. Saudiya Arabistoni AQShning rad etishi sababli qurollarni endi Rossiyadan sotib olishi mumkin.
Saudiya Arabistoni AQSh qurol sotishni vaqtincha to'xtatib qo'yganidan keyin Rossiya qurollariga qiziqishi mumkin. Ta'kidlanishicha, Ar-Riyod 2017-yildayoq sotib olishga harakat qilgan uzoq va o'rta masofaga mo'ljallangan Zenit raketa tizimi S-400 Triumph'ni xarid qilmoqchi. Bundan tashqari, Saudiya Arabistoni Su-35S quruvchilari, AK-103 avtomatlari va boshqa qurollarga qiziqish bildirmoqda. Moskvada portlash tufayli kuchli yong'in boshlandi. Moskvaning shimoli-g'arbiy qismida gaz balonlari portlash tufayli kuchli yong'in boshlandi. Yong'in tobora murakkablashib bormoqda. Qayd etilishicha, turist ko'chasidagi sanoat korxonasida yong'in yuzaga kelgan va portlash sodir bo'ldi. Tafsilotlar aniqlanmoqda. Qozoq bokschisiga begona madhiya qo'yib berishdi. Meksikadagi boks kechasi tashkilotchilari qozog'istonlik Sadriddin Ahmedovning jangidan avval yanglishib boshqa madhiyani qo'yib yubordi. Niderlandiyalik Steven Dano bilan jangdan avval Ahmedov sharafiga qozoqcha o'rniga Kanada madhiyasi yangradi. Tashkilotchilar sportchi Kanadada shug'ullanyaptimi, demak kanadalik degan fikrga borishgan. Holbuki bokschi qozoqcha chopon va Qozog'iston bayrog'i bilan ringga ko'tarilgan edi. Albatta, u turnir tashkilotchilariga noroziligini bildirdi. Umuman olganda, jang Ahmedovning ishonchli g'alabasi bilan yakuniga yetdi. Barcha hakamlardan ochko oldi. Qolaversa, birinchi o'rta vaznda chempionlik kamarlarini qo'lga kiritdi. Prezident Sadir Japarovning matbuot xizmati rahbari qo'lga olindi. Qirg'iziston prezidenti devonining axborot siyosati bo'limi rahbari pora olishda gumonlanib qo'lga olindi, deyiladi qo'shni mamlakat Milliy xavfsizlik davlat qo'mitasi xabarida. Qayd etilishicha, ko'rsatilgan shaxs Nurgazi Anarqulov ism-familiyalar qisqartmasi to'liq mos keladi. Gumonlanuvchi davlat organlarida korrupsiya bilan bog'liq jinoyatlarni aniqlash, oldini olish va ularga barham berish bo'yicha olib borilayotgan ishlar doirasida hibsga olingan. Ma'lumotlarga ko'ra, u o'z lavozimini suiiste'mol qilgan va shaxsiy moddiy boyish maqsadida yuqori davlat lavozimlaridan biriga da'vogardan ishini ijobiy hal etib berish uchun katta miqdorda pul talab qilgan. Ushbu fakt bo'yicha Qirg'iz Respublikasi Jinoyat kodeksi 326-moddasi bilan sudgacha ish qo'zg'atilgan. Prezident Shavkat Mirziyoyev Islom Karimov haykali poyiga gulchambar qo'yib, birinchi prezidentimiz xotirasiga hurmat ko'rsatdi. Qur'on oyatlari tilovat qilindi. Islom Karimovning ezgu ishlari, olijanob insoniy fazilatlari yodga olindi. Marosimda prezident administratsiyasi, parlament palatalari va hukumat a'zolari, ilm-fan va madaniyat namoyandalari, ziyolilar, poytaxt jamoatchiligi ishtirok etdi. Dunyodagi eng baland it vafot etdi. Dunyodagi eng baland Freddy ismli it vafot etdi. Bu haqda Guinnessning rekordlar kitobi saytida xabar berildi. Ta'kidlanishicha, bo'yi 3.5 sm, orqa oyoqlarida turganda esa 220 sm'dan oshgan it 2016-yilda Guinnessning rekordlar kitobiga kiritilgan. Freddy 8.5 yoshida vafot etgan. Saudiya Arabistoni o'z chegaralarini 17 maygacha ochmaydi. Saudiya Arabistoni koronavirus sabab o'z fuqarolarining xorijga chiqishi va boshqa mamlakatlar fuqarolarining mamlakatga kirishi bo'yicha qo'yilgan cheklovlarni 17 maygacha uzaytirdi. Bu haqda qirollikning ichki ishlar vazirligi 29 yanvar kuni xabar bergan. Avvalroq Saudiya 31 martdan boshlab chegaralarni butunlay ochishini e'lon qilgandi. Ammo bugungi kunda jahon bo'ylab koronavirus vaksinasini yetkazib berish bo'yicha yuzaga kelayotgan kechiktirishlar va koronavirusning davom etayotgan ikkinchi to'lqini tufayli cheklov muddati uzaytiriladi. Qirollik taqiqni bekor qilish va chegaralarni ochishdan oldin aholining aksariyati koronavirusga qarshi emlanishini xohlamoqda. Shuningdek, hukumat mamlakatda koronavirusning kunlik yangi holatini hozirgidek past darajada saqlab qolishni o'ylamoqda. Saudiya Arabistoni Britaniyada koronavirusning yangicha turi aniqlanib, u boshqa mamlakatlarga tarqala boshlagach, 28 dekabrdan boshlab barcha chegaralarni yopgan edi.